Ой, беке, как это я обсуждал? Канели, если ты где-то обсуждал? А, хайрге? Чуске, бубле, хочу я это брать? Холлар, холлар, где надо ищи дек? Рахмат! Ишларингем болсын, тілерин көп болсын. Саладам соғайып кетейлі, бұқты ма? Соғайып кетейлі. Соқол ва сочларингіз осмай қолген болса, енді бұ муамойыңгізні Minoxidil білән хал қылин. Minoxidil сіналген, таза ва албатты ишанчли мақсулатны барчы соқолы чықмаген егітлер ва сочы төкілген еркек ва айолларге тавсия қыламыз. Заказ қылыш үшін шура қамларге қоңғырақ қылин. Москва, Санкт-Петербург ва Тошкентте таварны қолингізге алгеніңгізден соң пүліні берасыз. Бізді шыныңдек 1 айда 10-15 килограммге семіртірадыген, 2 айда 15-20 килограммге оздырадыген, 25 яшкече бой остырадыген, варикоз, псориаз ва қорындагі гиджаларны 100% йоқатадыген мақсулатлар хам бар. Софсавдо.ру ишанчли хамкор. Assalomu alaykum, hurmatli BKK TV kanalining obunachilari, sochlarimni to'zib ketdi, yomg'ir yoqqani sababli mana xudo xolasa biz o'sha 3 egzakli uyga yetib keldik, mana Nasirbek us kanali bilan birgalikda. Assalomu alaykum, BKK kanalining ashaddiy obunachilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Mana hozir 3 egzaklarni oldiga keldik. Xudo xolasa ertaga, ya'ni 1-avgust kuni operatsiya bo'lar ekan. Operatsiya jarayonini belgilashar ekan. Operatsiya bo'ladi deb aytolmaymiz, chunki ertaga borganimizdan keyin vrach bir gapini aytadi. Keyin xudo xolasa operatsiya jarayonidan ko'rsatamiz. Xudo xolasa lavhalarni video davomida tomosha qilib boraverasizlar. Ha, aytmoqchiman, Mansurbek Uz kanaliga ham obuna bo'lishni unutmanglar. Albatta, obuna bo'lib qo'yinglar. Rahmat katta. Hammangizga rahmat. Ha, ob-havo vaqti bo'lib ketdi. Navanganda issiq, ofisda. Hozir salqin bo'lib qoldi-da. Bilasizlar, charchamasdan. Assalomu alaykum. Opa, tizimsiz, yaxshimisiz? Xo'sh, shukr. Kiraveramiz. Ey, yomg'ir ham yog'ib qoldi. Hozir salqin bo'ldi. Qabilar endi. Yangilik endi ertaga doktorga borishadi. O'sha to'yni hangaga borishgan ekan. Borishmadi-da, doktor otpiskada ekanlar, o'sha glavniylari. Otpiskada birinchi kun keladi degan ekanlar, mana ertaga borsa, xudo xohlasa yotsa, bir 5 kun hali qilar ekan, davolar ekan. 5 kundan keyin assalom. Alayhissalom. Tog'ajonlar deyinglar. Ah, katta qiz bo'lingizlarmi? Bizimizlar uyqu pishdimi? To'lish bo'ldi. Yaxshi. Tashakkurlar. Valla katta qilyapsizmi? Rahmat, izlaysan. Qiynamayaptimi qizlaringiz? Endi qara, o'tiribmiz. Endi qiynaydi, bular qiynamaydi, o'tdi degan tushunmasa, o'zbekcha tushunishmaydi. Iloyim tanjonlar sog' bo'lsin, shunchalik hammaga yordam qo'lini cho'zib, hammani hojatini chiqarib, yordam berib yurganlaringiz uchun. Endi avvalambor o'sha nimalarga ham rahmat, shunchalik obunachilarga. Sahodagi insonlarga ham rahmat, o'shalarga ming marta rahmat. Telefonni tinib qoldimi san? Kamayib qoldimi endi? Bo'ladi. Qoldi, bo'lib turishdi. Kechasi kunduz uxlamagan bo'lsa kerak ham. Telefon tunda. Hozircha endi san ham. Iloji yo'q. Mayli, rahmat shularga. Ming marta rahmat. Shunchalik aniq turishibdi, javob berishga ma'liga. Ularga doimi hech ko'ngillarini qoldirmay javob berishga ma'liga qilaman, harakat qilaman. Doim. Ularni tanjoni sog' bo'lsin iloji. Shunchalik farzandlarimizga qayg'urib, farzandlarimizni o'ylab, salomatligini o'ylab, hol ahvol so'rab, farzandlaringiz qanday ahvolda hozir, nima qilyapsiz, qanday oligi, bunaqa mazasi bo'lmay qolmayaptimi deb hol ahvol so'rab, hamma o'z yaqinimday. Shular chetda yurgan bo'lsalar ham, shu musulmon xalqiga mingdan ming rahmat, shuncha qo'llaridan kelgancha yordam berib, qo'llaridan moddiy tomonda bo'lsa duolari qilib hammamizni inoqtirganlari uchun ularga chuqur minnatdorchilik bildiraman. Rahmat sizlarga ham. Sizlarga ham rahmat. Siz ham gapiring xola. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar xonadonimizga xush kelibsizlar. Sizlar mana shuncha orqalaringda mana shuncha savodli insonlar mana shu nevaralarimga men yordam qo'llarini cho'zdi. Duo bilan
moddiy yordam tarafdan har kuni telefon qilishib, hech bo'lmasa so'rab qo'yishyapti, egzaklar yaxshimi, siz busimisiz, siz ayasimisiz deb telefonda kunmi-tunmi telefon qilishyapti. Katta rahmat, ta'zimdamiz savob beruvchi insonlarga, musulmonlarga, butun dunyodagi arabistonlardan telefon qilyapti, germaniyadan telefon qilib, hol-ahvol so'rashyapti. Qalay qizchalar yaxshimi? Deb o'shalarga ham katta rahmat. Doim duodamiz. Tanjonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, bolalariga bosh bo'lsin. Sizlarga ham katta rahmat sizga. Sizlarga yorlaringiz baxtli sog' bo'lib yuring siz ham. Tanjonlar sog' bo'lsin. Yig'lamang Xudo xolasa. Xudo xolasa. Hech yig'laydigan kunlar bo'lmasin. Faqat xursandchilik kun bo'lsin. Xursandchilik yetaylik. Qani? Anvar tog'asan qizlari gapiringlar chiqaring sizlar ham. Voy. Eringizga qaramang, menga qarab gapiring, menga qarab voy. Siz kimni qizisiz? Mani qizimmi yo Mansur tog'angizmi? O'zingiz bilganingiz aytaver, ha. Ha? Anvar tog'angizmi, Mansur tog'angizmi? Hammalaringizda. Adijon hammasini qizi. Ha. Sizchi? Ha? Hayır. Ha bo'ldi. Mana sizga ana Xadicha qanda olasiz sizga? Ha. Ana potingiz uxlamang ketadi, ha? Ha, gapni. Yo, 3 tasi, to'g'rimi? Ha. 3 chala aytib qo'ying. 3 chalani ham tog'alaringiz deb qo'ying. Hazirsiz, hazirsiz. Xudo yo'lishyapti. Yangi sheriklaringizmi? Bitta ayting bo'lsa, yangi sheriklaringizni bering. Vatan canım vatanım, kızım kumlap körgenim, Özbekistan'dan kurganım, iyi. Mayr, bu. Evet, evet. Orta olmayın. Şizakı mıydı, şizakı mıydı? Başka tane doğru. Başka şeridi. Başka şeridi. Evet, başka şeridi. İslam. Esat koyuyorsunuz. İngilizce sen ettin. İngilizce. Evet, Fatih'e sen. Size bir yorum olsam. Atilla şu Yosevan'dan gelip var. Şehir eşit amandım. Kızlarımdan. Haydi ne sizler? Yalma işte. Yalma işte şehir ait öreyim. Atilla şehir. Ona hakkında şehir lazım mı? Atilla. Canım, mehribanım, kızım kunap kurganım. Özbekistan'dan. Gülşerim. Voy onizga qaramang, menga qarang. Hatijaxon, bu qizimiz vayenli bo'ladi, qani bitta vayenicha eshitilgan endi sizdan ham. O'zan vayenicha qizda ku. Ha, ha. Vatanjonim, vatanim, ko'zim qulnab qolgan, issiqlardan qulgan, O'zbekiston bo'lgan, bag'ri olib bag'ringa, ulg'ayasi kun bo'lgan, vatanjonim, vatanim, ko'zim qulnab qolgan. Mayli, potingiz uxlab ozgina endi uyalishyapti ekan, ha? Masa tog'asidan hijrat bo'ldi-da. Manga aytib berasiz, yangisini yodlaysizlar, bo'ptimi? Zo'r, hech kim eshitmaganlar. Keyin sabar aytib berasizlar. Bo'ptimi? Fatimaxon ham o'g'li ham Xadijaxon siz ham bo'ptimi? Tog'alaringizga, bolalaringizga mana ko'pchilik ko'ryapsizlarni. Nima deyish kerak? Rahmat. Sizga yordam qilganingiz uchun yangi rahmat. Qozoqchi. Ha. Hozir aytdilaring, ming bersin deb. Ming bersin. Tog'alar, xolalarga nima deyish kerak? Rahmat. Ishlaring kam bo'lsin, pullaring ko'p bo'lsin. Salom sog'ayib ketinglar, bo'ptimi? Sog'ayib. Yaxshi bo'lib qolinglar. Sog'ayib ketinglar.
O'tgan safar aytdingiz, 1-avgustdan Xudo xolasa operatsiyaga boraman degan edingiz, telefonni gaplashgandik. Hozir operatsiya qayerda bo'ladigan bo'ldi? Namanganda qani o'sha bizning kardiovizurantimiz Azimjon akalarga uchrayapmiz, ular otkazda ekan. Ertalab oldiga uchrayapmiz, lekin ertaga vrachlar shu tuzda ikkalasini ham operatsiya qilamiz deb shuna deb qaytarib yuborishgan. Ha. Endi ertaga o'sha vrachga uchrasak, qani bir ko'rib-ko'ruvdan o'tamiz. Agar o'zim shu yerda harakat qilaman qilishga desalar, Xudo xolasa Namanganda Zarkentda kardiologiya markazida operatsiya qildiramiz. Ha, operatsiya shu yerda bo'lishi ham mumkin. Ha, shu yerda bo'lishi ham mumkin. Undan oldingi videolarda aytganingiz, Toshkentda qilinadigan uchun, o'shancha aytdingiz, Namanganda ham. Bittagi vrach ham shu Azimjon aka ham kuchli mutaxassis, Toshkentlarga borib, bitta operatsiyalarga chaqirishar ekan bitta. Hattoki Farg'onalarga ham borib, og'ir operatsiyalarda borib qatnashib kelar ekanlar. O'zlarining sohalari bo'yicha kuchli shunaqalar bo'yicha yurak sohasi bo'yicha yaxshi mutaxassis doktor ekanlar. Sizdan shukurlar Jalilov oldiga borib kelgandan keyin ertasi kuni olib bordingiz-da? O'sha ertasi kuni o'sha zahotiga olib borganman. O'sha yerda ular o'sha otishga chiqib ketganlar sababli o'zlari bilan uchrasha olmadik. Lekin yonidagi o'sha doktorlar bilan qadar gaplashganimizda yaxshi doktor, yaxshi o'sha kelganda hademay bir hafta qoldi. O'shanda keling birato'la shular bilan maslahatlashib, ikkalasini ham qilish kerak ekan. Shu yerda agar masalan o'zi o'tkazamiz deb qaytarib yuborishdi. Endi Xudo xolasa mana shunchaliklarga chetda yurgan muhojir vatandoshlarimizga, musulmonlarga kattadan katta rahmat. Ular tufayli mana moddiy tomondan hammalari oz-oz tomib kul bo'lur deganda hammalari qo'ldan kelgancha harakat qilishi bizga yordam qo'llarini cho'zishdi. Mana hozir birinchi operatsiyamizga yetarli pul yig'ilib bo'ldi, Xudo xohlasa. Yana bir marta mana hozir pul yig'ilibdi. Bugun xabar keldi, Xudosi ertaga olib, buni ham to'g'ri Namanganga jo'natamiz. To'liq endi qancha oldingiz o'shanda? Endi hozir qo'limga 3800 dollar to'liq pul oldim. 3800 dollar oldingiz, bankdagidan tashqari. Ha, bankda. Bankda hozir yana bugun 950 dollar yig'ilgan ekan, jo'natdi bugun, hozir xabar keldi. Ertaga ertalab Xudo xolasa olib shu yerga boramiz, bankaga boramiz. Xudo xolasa operatsiyada esa nima bo'lsin, ertaga vrach oldiga borganda bizlar video ham qilishga harakat qilamiz. Bu yerdan endi bir qator ular ham tekshirildi. Holatini keyin aytadilar. Endi bir operatsiyaga tayyorgarlik ko'rish uchun ham biroz vaqt ketishi mumkin. 5 kun 6 kun vaqt ketar ekan shunga. Ha, dori darmonlarni nima qilish uchun. O'sha. Onaxon o'zingiz yaxshimisiz-ki? Sog'-salomat. Rahmat, Xudoga shukr. Yuribmiz, nevaralarga qarab, operatsiyaga tayyorgarlik ko'rib, sahotdan insonlarga kattadan katta rahmat. Moddiy tarafdan ham, bir ma'naviy tarafdan ham rosa yordam berishdi. Rahmat hammasiga. Mana operatsiyaga yetarlicha miqdor bo'lib qoldi. Xudo xolasa. Mana ertaga olib borishsa, yana 5 kunda ham Xudo xolasa operatsiya bo'ladi. Yana mana o'zlaring kuzatib ostida aniq qilasizlar. Ha. Ko'pchilik endi haqiqatan kuzatib turibdi-da. To'g'ri, kuzatib. Nima bo'ldi? Mana uch egizaklarga nima bo'ldi? Videolar chiqarmay qo'ydinglar deydiganlar ham bo'lib qoldi. Mana Xudo xolasa olasizlar, mana chiqarasizlar. Xudo xolasa operatsiyalardan eson-omon chiqishsin. Ota-onasini bag'riga kelsin, mashinalarda o'ynab, kulib, mana to'ylarini qilaylik. Ertangi doktorimizni ham gaplarini eshitamiz. Xudosa qandaydir o'zlarini fikrlari bo'lsa aytadilar. Qaysi kuni operatsiya bo'lishini belgilaganlardan so'ng buni ham video qilishga harakat qilamiz. Xudo xolasa. Onaxon endi bir duo qilib qo'yasiz. Mana shunchalik yordam berishdi, qo'llaridan kelgancha duo qilganlar bo'ldi va qo'ng'iroq qilganlar bo'ldi dedingiz o'zingiz. Shular uchun o'zingiz bir duoingizni qilib qo'ysangiz ancha xursand bo'lishgan bo'lardi. Ilohim, men tan sa'atlikni bersin, xotirjamlikni bersin. Shu bizga nevaralarimizga yordam bergan muhojirda yurgan musulmonlarga, o'zbeklarga tanjonlar sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, bolalariga bosh bo'lsin, topganlarga Xudo baraka bersin. Bizga birni bersa, ularga mingni bersin Xudo. Sizlarga ham katta rahmat. Umrlaring uzoq bo'lsin, bolalaringizga bosh bo'ling. Rahmat kelganlaringiz uchun, shunchalik bizga yordam berganlaringiz uchun. Boshimiz ta'zimda. Hamma va bizdan qaytmasa Xudodan qaytsin. Rahmat, xush kelibsiz. Ilohim, sizlar ham bor bo'linglar. Xudo xolasa, endi Allohdan shifo tilab qolamiz. Duoimiz yorug' bo'lib, eson-omon bolnisalardan chiqib, kelsak Xudo xohlasa yana bir bularni
ahvoli haqida yana bir ko'rinish berib, ular hammalari yaxshi bo'lib chiqib, o'sha yerda yurgan aka-opalarga, ukalarga rahmat aytish. Rahmatlarini aytib, xursandchilik bilan ko'rishlik hammamizga nasib qilsin ilohim. Aytganingiz kelsin. Siz ham bolangiz baxtli sog' bo'ling. Bolangiz baxtli sog' bo'ling, xolasiz ham. Meni ham 22 ta nevaram bor. Qachon endi ko'ylak tiktiramiz? Tuzalib chiqsa ko'ylak. Tuzalamiz. Operatsiyadan chiqqanligimga yaxshi ko'ylak tayyorlab turaman. Oppoq odam bo'lish kerak. Lekin bir xil aktyor, o'qituvchi, askar qilib alohida tiktirib turamiz. Ha. Shunga chiqishlaringga yurib borish uchun tiktirib turamiz. Rahmat, rahmat, tog'a rahmat deganingizga. Shunchalik deganingizga. Xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, mana gullarga qiziqadigan bo'lsalaring, mana hozir xolani uyga tashrif buyurdik. Bolim yetib borganmi? Qaytayotgandi. Gullarimdan ko'ringlar, opponinglar. Chaqirmasa, chaqirmasa indan. Chaqirsa, balan qolasiz, xolos. Ya, avval o'tiringlar, bir kuni chiqinglar. Mana gullaringizni ko'raylik. Mana gullarga qiziqadigan bo'lsalaring. Bizga mana unaqani kerakda? Mana ham kaktus kerak. Kompyuter oldiga qo'yganim. Mana yumaloq. Yumaloqni shunday olib beray. Mana bor, mana bor. Buni tayyori mana ochilyapti-da mana endicha qunibdi bu. U katta ekan. Bu katta. Mana. Mana endi anaqa qildi. Ha, gul ochyapti. Mana uni ola qoling o'g'lim. Yo, kompyuterga bo'lmaydi. Nimaga? Nimaga? O'shundan qo'yadi-ku bu ham kaktus. Qani, qo'y. Men bu kichkina. Buni bunday qilib o'raysizlar-da anaqa. Lekin chiroyli ekan bu. To'xtang, mana mana shuni ikkita qilib ikkita. Yana bor ekan. Ikkita ikki bo'lasin. Ha, mana. Ikkita nasiga. Mana shuni oling. Oladim. Zo'ran shu. Ol yana bari. Mana shuni. Yo, uni ham agar nima bo'lsa oling. Yana nima kerak, nimadan kerak? Xolajon. Yo'q, xohlasanglar mana gerandan ko'chir, yerdan ko'chirib beraman. Ay, ay, ay. Yo, bo'lsa tuvak bilan oling. Siz kerakmi sizga kompyuteringizga? Ha? Ha, kerak. Qana bo'lajam ki, ikkita ona bor. Yo, buni buni ildizi addelni addelni chep. Ildizi addelni. Buni mana shunday dumalab, shunday dumalasa ham nima bo'laveradi? Yo, bu hozir tikanlik qanday ajratib olamiz deyaptilar. Buni mana bunday qilib qirqib turib, shunday ajraladi bo'lsa. Ana nima ekan bu? Bakalashka ekan, bemalol qanchada. Ha, bakalashka. Pichoqni qirqib olsang buni. Ha. Bakalashka. Endi onajon, sog' bo'lsin. Oling. Rahmat xolajon. Yo, xolajon, yetadi shu shart. Oling, biz yana ekamiz. Oling. Ha, sizlar xolamiz bizga kaktus berdi. Kompyuterda biz ko'p o'tiramiz, shuning uchun bizga kerak. Sizga ham shu geran beradi. Yo, yo, duo qilib qo'ysangiz bo'ldi. Bu shunday chiroyli ochiladi mana mana u orqa. U qizil. Unaqa qizil ochiladi. Ammo buni aytdim, men qo'rqadigan hayvon bor ekan. Ishlamaydimi shu? Bular xolajon, rahmat. Siz chisiz? Ha, yo, men shart emas, menda bor. Tagida inaqa bordami endi, mana o'zi. Onimni talashyotibman. To'xtang, mana o'qing, mana o'chiraman. Tagida mana turibdi, o'shunga men qiziqib qolaman. Ha, mana. Mana. Yo'q, qiziqmisizmi? Tuvagini hali qilaman. Ha, siz o'zingiz olasiz, o'zingiz. Siz olmadingiz u. Yo, menda bor, yetadi. Bo'lsa mana ikkalasini bo'lishib olamiz. Ha, bo'lishib olinglar. Rahmat, xolajon. Va choy ichinglar. Bo'ldi. Ishlamaydimi? Yo, bu chaqirsangiz balay qolasiz, chaqirmasangiz ish yo'q. Chaqirsa nima bo'lar, o'ynashamiz. Chaqirsa begona deydi. Iya. Begona deb o'ylaydi. Mayli xolajon bo'lmasa. Mayli, sog' bo'linglar, yaxshi yetib olinglar. Hammaga sog' bo'ling. Bitta duo qilib qo'ying endi, yo'limiz bexatar bo'lsin. Amin. Sapalaringiz bexatar bo'lsin, inson ham bag'ri butunlik bilan bola chaqalaringiz oldiga yetib boringlar. Amin. Allohga shukr. Ana shu gulga o'xshab ochilib yuring, xola. Qanchalik sog' bo'lsin. Rahmat xolajon. Bo'lmang, xola, mana bu qadarga qildi. Gullarni zo'r. Tanjoq sog' bo'lsin. Rahmat xola, mayli, ho. Voy, beka, qayerga ketyapsiz? Qaranglar, echada ketyaptiman. Assalomu alaykum, bekitchi nazirlari. Bugundan boshlab ish faoliyatimiz boshqa chustlarda boshlanadi. Ha, qayerga? Bu chuska aka. Chuska bu bilan qachon yetib borasiz? Ha, uchta sinim yo'q qilib kelgan boraman, aka. Yo'q-a? Ha. Bizning narxi bugundan 4,5 ming bo'ldi. Tanirovka qimmat bo'lsa. Ha, yuraymanmi? Mashinani olib ketaman men. Ha, aka, mashinangiz qimmat aka. Tushing mashinani, eshikdan tush. Yo, tush. Chiq mashina ketdi. Ha, ketdi-ku. Haqiqatda.
Bana izler. Bunu zorga çürüp aldım. Şimdi moştanda hop gitmesem bu meydi. Doğru mu anlar ki? Ben özüm metan kuyu veremem. Metanı kuyu veremez. Yo metanı var. Var mı? Ha, gitti bu metan. Yani su diyorum kursatıp koyun. Kanakangi su çıkıyordu. Mansur Bey. Bu yeri tekden çıkardı mı? Ha? O zaman ayızda utamız. Bu yerden. Ben suyunu karayla. Yeri takiden şimdi çıkıp. Oyl. Allah'ın mucizesiydi bir an bunu. Belki suda ovalı kendi. Yeti yokken de çıkıp gitmemiz. Yükseli gibi. Ha, şimdi hiç o metan gazı kuyu vermeseyiz ha, boşu sudan ovalsayız. Suyunu içip içip mesizi üç egzekle oldu ki oparıp koyama. Kettik mi? Kettik. Ha, müzeyken mi? Hayır. Bana izler. Şimdi uzun moşlamda hop gitmesem bu miydi? Bu insan. Eşeğe yaptı. Eşek de hop gitmemem de yaptı.